Navbatdagi bo'limimiz tengsizliklar. Dastlab sonli oraliqlar bilan tanishib chiqamiz. X katta A. Bu oraliq sonlar to'g'ri chizig'ida quyidagicha belgilanadi. Sonlar to'g'ri chizig'ida A sonini belgilaymiz. X A dan katta bo'ladigan bo'lsa, u holda A dan o'ng tomondagi sonlar, ya'ni A dan plus cheksizlikgacha, bu tomon plus cheksiz, bu tomon minus cheksiz. Demak, mana bu tengsizlik quyidagi oraliqni ifodalaydi. Buni biz quyidagicha yozishimiz mumkin: A dan plus cheksizlikgacha. Ikkinchisi, x katta yoki teng a. Bu yerda doiracha a soni bu oraliqqa tegishli emas ekanini bildiradi. Ya'ni a soni bunga, bu oraliqda yo'q, bu oraliqqa tegishli emas. Qat'iy tengsizlik bo'lsa, biz doirachani foydalanamiz. Agar a sonini ham qo'shsak, bu holda x katta yoki teng a, ya'ni x a ga teng bo'lishi ham mumkin. Bu holda bu tengsizlik quyidagi oraliqni ifodalaydi: yoki A dan plus cheksizlikgacha. Uchinchi oraliq x kichik a. Yana a sonini belgilaymiz. Qat'iy tengsizlik bo'lganligi uchun doirachadan foydalanamiz. X A dan kichik, demak A dan chapda joylashgan. Minus cheksiz, plus cheksiz. Demak A minus cheksizdan A gacha. Plus cheksizni oldida ham, minus cheksizni oldida ham doim dumaloq qavs yoziladi. Agar qat'iy tengsizlik bo'lsa, u holda A ning yonida dumaloq qavs yoziladi, doiracha dumaloq qavs. Agar qat'iy tengsizlik bo'lmasa, bu holda A ning oldida kvadrat qavs yoziladi. Shunday qilib, mana bu oraliq quyidagi minus cheksizdan A gacha oraliq mana bunday yoziladi. 4-chisi, x kichik yoki teng A. Endi A ni ham qo'shadigan bo'lsak bu oraliqqa, bu holda sonlar o'qida quyidagi oraliqni beradi: minus cheksizdan plus cheksizlikgacha. Demak javob minus cheksizdan A gacha, A ni oldida kvadrat qavs. Navbatdagi oraliq beshinchisi. Endi A dan katta va B dan kichik sonlarni ko'ramiz. A dan o'ng tomonda, B dan chap tomonda bo'lgan sonlar. Bu A va B sonlar orasidagi sonlardan iborat bo'ladi va quyidagi oraliqni hosil qilamiz. Va buni biz quyidagicha yozamiz: A dan B gacha. Demak, quyidagi tengsizliklarga mos keluvchi oraliq, sonli oraliq A, B oraliq. Bu A va interval ham deb yuritiladi, A va oraliq. 6-chi, endi shu oraliqqa A sonini ham qo'shsak, ya'ni x A ga teng bo'lishi ham mumkin. Bu holda A'dan degisi, A'dan o'ng tomonda va B'dan chap tomonda, endi x A ga teng bo'lishi ham mumkin. Unda quyidagi bu tengsizliklar bilan ifodalanuvchi sonlar quyidagi oraliqni beradi. Ya'ni sonlar o'qidagi bu oraliq mana bu to'plam bilan ifodalanadi.
Yetkinçe. Endi bu yerga B'ni qo'shsak, ya'ni B ham tegishli bo'lsin bu oraliqqa. B soni ham. Bu holda quyidagi oraliq hosil bo'ladi. Ya'ni B ga teng bo'lishi ham mumkin x. B ga teng bo'lishi mumkin. A B A dan katta, B dan kichik. A dan o'ng tomonda, B dan chap tomonda. B ga teng bo'lishi ham mumkin. Aga teng bo'lolmaydi, shuning uchun to'g'richalarni chiqarib tashladik. Unda quyidagi oraliqni hosil qilamiz. A dan B gacha. 8-inchisi. Endi bu oraliqqa A va B sonlari ham tegishli bo'lsin. Ya'ni har ikkalasi oraliqqa tegishli bo'lsin. Bu holda A va B sonlari bu oraliqda bor. Bu holda bu tengsizliklar quyidagi oraliqni ifodalaydi va bu oraliq quyidagicha yoziladi. Endi sonlar o'qidagi barcha sonlar. Barcha sonlarni qaraydigan bo'lsak, bu degani minus cheksizdan plus cheksizlikkacha. Minus cheksizdan plus cheksizlikkacha barcha sonlar. Bu quyidagicha yoziladi. Minus cheksizdan plus cheksizlikkacha. Mana bu oraliqlar ifodalanadi. Yoki ayrim hollarda biz r soni bilan ham ifodalashimiz mumkin. Mana bu oraliqni quyidagicha yozishimiz mumkin.